sizni qanday muammolar qiynayapti qanday yordam beraylik surxondaryo viloyat soliq boshqarmasi xodimlari ana shu savollar asosida tadbirkorlar bilan erkin samimiy va ochiq muloqotga kirishmoqda va bu o'zining ijobiy natijasini berayotgani ham bor gap termiz shahrida bo'lib o'tgan uchrashuvda tadbirkorlarning murojaatlari tinglandi hozirgi lavhamiz shu haqda. viloyat soliq boshqarmasi boshlig'ining navbatdagi tadbirkorlar bilan uchrashuvi yangicha formatda ochiq muloqot shaklida bo'lib o'tdi uchrashuv avvalida soliq boshqarmasi boshlig'i so'zga chiqib ikki ming yigirma uchinchi yilda soliq qonunchiligiga oid qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlar bilan kiritilgan o'zgarishlar haqida ishtirokchilarni xabardor qildi qayd etilishicha soliq kodeksining to'rt yuz sakkizinchi va to'rt yuz sakson ikkinchi moddalariga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalarga ko'ra yakka tartibda tadbirkorlar bilan mehnat munosabatlarida bo'lgan jismoniy shaxslar uchun tayinlanish lozim bo'lgan har yilgi ijtimoiy soliq summasining miqdori yiliga bazaviy hisoblash miqdorining olti baravaridan bir baravarigacha miqdorga kamaytiriladi shuningdek uchrashuvda viloyat soliq xizmati organlari xodimlari tadbirkorlarga yaqindan yordam berib ularning muammolariga ge birgalikda yechim topishga doimo tayyor ekanini bildirishdi har <laughs> bitta soliqchi tadbirkorga ko'makchi tamoyil asosida ishlaydi shaxsan hurmatli prezidentimizni topshirig'i soliq qo'mitasini raisini topshirig'i hech qaysi bir tadbirkorni asossiz sababsiz muammosini cho'zib yo bir sarson sargardon qilishga yo'l qo'yilmaydi bevosita muloqot davomida tadbirkorlarning faoliyatlari bilan bog'liq muammolari tinglanib ularni bartaraf etish choralari ko'rildi bugungi <laughs> uchrashuv juda qiziqarli o'tdi bir qancha tadbirkorlarning muammolari tinglandi men ham o'zimda bir qancha vaqtdan beri auksion orqali olingan joyimni ajratish bo'yicha muammoga duch kelgandim. shu muammo bilan murojaat qildim soliq boshqarmasi boshlig'iga o'rganib ijobiy hal qilib berishga va'da berishdi uchrashuv yakunida tadbirkorlarni qiziqtirgan savollarga batafsil javob berildi